Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan Hunter. Bugungi videomizda hattoki топовый TDMchilar ham bilmaydigan top 5 ta TDM sirlarini o'rgataman. Agar siz ham топовый TDMchi bo'lib, любой игрок ni 2 da uchirmoqchi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, bitta like bosishni esingizdan chiqarmang. Qani unda vaqt cho'zib o'tirmasdan сразу videoga o'tamiz. Xo'p, unda birinchi фишка ni boshlaymiz. Bunaqa vaziyatda прям to'g'ri пик bilan otishgandan ko'ra, men aytadigan фишка dan foydalaning. Ya'ni shu бочка larning ustiga bitta sakrab chiqasiz va противник ingizga слепой zonaga o'tasiz. Слепой zona bu nima degani? Bu противник ingizga ko'rinmaydigan zona degani. Противник ekranidan o'zinglar ko'rishinglar mumkin, biz qo'llayib turgan фишка qanchalik foydali, qanchalik zararli. Mana endi ikkinchisiga keladigan bo'lsak. Bunaqa vaziyatda orqaga qaytib chiqishimiz juda ham katta xato. U o'ylamagan joydan chiqishimiz kerak. Ya'ni shu коробка larning ustiga sakrab chiqamiz. Ahamiyat bering, коробка ning ustiga chiqayotganingizda bitta o'q otib qo'ying. O'zinglar ko'rishinglar mumkin, противник ni xayolini bir chekkasiga kelmagan joydan chiqyapman. Xo'p, endi uchinchisini aytadigan bo'lsam. Xo'p, bunaqa vaziyatda коробка ning ustiga chiqamiz va ko'rsatilgan joyga otamiz. Killing spree for the To'rtinchi фишка ga o'tishdan oldin bitta narsani eslatib qo'ymoqchiman. Agar shu videoyim 1000 ta like yig'adigan bo'lsa, sizlar uchun ajoyib TDM туrik o'tkazib beraman. Killing spree for the red team. Mana endi to'rtinchi фишка ga o'tsak ham bo'ladi. Bunaqa vaziyatda yana bir marta пик qiladigan bo'lsak, juda ham katta xato qilgan bo'lamiz. Shuning uchun shu упор larning ustiga sakrab otib chiqamiz. Va ko'rganingizdek, противник imizdan juda ham osonlik bilan shot oldik. First point for the red Mana endi eng oxirgisi, ya'ni 5-фишка ga ham yetib keldik. Bunaqa vaziyatda agar противник ingizga нормальный урон beradigan bo'lsangiz, qaytib наклон qilmaydi. Shuning uchun ko'rsatilgan joyga oting. Expired. Qanaqadir vaziyatda qiynalsanglar, bemalol kommentariyaga yozishinglar mumkin. Xudo xolasa keyingi video shu haqida chiqadi. O'ylaymanki, bu video sizga ancha foydali bo'ldi. Shuning uchun bitta like bilan подписаться bo'lishni esingizdan chiqarmang.